Assalomu alaykum, kanalimizning qadrli kuzatuvchilari, e'tiboringiz markazda har doimgidek UzNews Time kanali. Valyuta kursini kuzatib borayotganlar uchun eslatib o'tamiz, O'zbekistonda dollar kursi yana pasaydi. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 10 iyun kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 18 so'mga arzonladi va 11021 so'mni tashkil qildi. Bunda ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,102,119 so'mga teng bo'lmoqda. Euro kursi esa pasaydi. 1 euro 5 so'mga pasayib 11811 so'mni tashkil etdi. Bunga ko'ra 100 euro 1,181,141 so'mga teng bo'lmoqda. Rubl kursi esa kutilganidek ko'tarilishda davom etmoqda aziz do'stlar. Xususan 1 rubl 5 so'mga oshib 188 so'mni tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki 1000 Rossiya rubli 188800 so'mga teng bo'ldi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra rublning ko'tarilishi iyun oyining o'rtalariga kelib maksimal darajada, ya'ni 200 ming so'mga teng bo'lishi kutilmoqda. Sizga sog'lik va salomatlik tilagan holda video roligimizni yakunlaymiz. Kanalimizni kuzatib boring, siz uchun eng kerakli hamda foydali ma'lumotlarni yetkazib boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.